We're at topic 17, looking at the Sufi mystics. And the term Taşın eklepsiler bile 17. mavzu getip geldik. Sufizm. Sufizm sözü Arap dilinde ve suf yani cün degen sözden gelip çıkadı. Çünkü bu sufisler kiygen kiyimler oh cünden bulgen kiyimler bulgen. Ve bu Müslüman hareketinin içindeki sufislerdir. Sufizm talimatının en birinci namayondaları bu Hasan al-Basri. O 728 yılda vafat etken, Muhammed Aleyhisselam vafatından keyin 100 yıl ötkenlerden keyin ve bu adam sufistlerin tahtit kıladigen peygamberlerden biriga aylandı desa boladı. Çünkü sufistler başka Müslümanlardan farkı şunda ki ular Kudanı bilişne, Kudanı kıs kılışka hareket kılışadı. Müslümanlar, başka Müslümanlar Kudanın irodası Osmondan tushadi va Xudoning irodasiga bo'ysinadi. Lekin sufistlar esa nafaqat Xudoning irodasiga bo'ysinishga, balki Xudoni bilishga, Xudo bilan munosabatda bo'lishga harakat qiladi. Sufistlar Qur'on Karimni o'qish davomida o'zlariga bir ajoyib narsalarni topadi. Ibrohim alayhissalom vali bo'lgan. Amazing. Wali means bu juda ham ajoyib. Vali, bu Xudonin dosti degani. Ibrohim alayhissalom vali bo'lgan, Xudonin dosti bo'lgan. Tasavvur qiling, qanday bo'lib Xudonin dosti bo'la turib Xudoni bilmasang, Xudo bilan munosabat qilmasang, u bilan gaplashmasang. Demak, Ibrohim alayhissalom gaplashgan bo'lsa, biz ham gaplashishimiz mumkin. Biz ham Xudonin dosti bo'lishimiz mumkin. Sufistlar Qur'oni Karimda yana boshqa ajoyib narsalarni ko'radi. Xudo va inson o'rtasida vositachi yo'q, bo'lishi ham mumkin emas. Biz to'g'ridan to'g'ri Xudoga ibodat qilamiz. To'g'ri, bo'lish mumkin emas, lekin Xudoning o'zi buni tayinlamasa, demak Xudoning o'zi tayinlashi mumkin ekan bu vositachini. Demak Xudo tayinlagan vositachi bizni Xudo tomonidan tayinlangan, qo'yilgan vositachi bizlarni Xudoning oldiga olib kelishi mumkin ekan. Xudo bilan munosabat qilishimiz uchun imkoniyat bor. Va ular Qur'on Karimda yana boshqa ajoyib narsalarni ko'radi. Qur'on Karimda yozilishicha Xudoning ismlarini biz yod bilishimiz kerak, zikr qilishimiz kerak. Zikr qilishimiz kerak, yod qilishimiz kerak. Biz bilamizki, Xudoning ismlari 99 ta va har bir musulmon sunnit o'zining mana bu tasbihlarida 99 ta Xudoning ismini sanashadi. Bilasizlar, gohida ular aytadiki, gohida Xudoning 100-chi ham ismi bor, lekin uni faqat tuya biladi. Shuning uchun ham tuya mag'rur bo'lib boshini ko'tarib yuradi. Biz insonlar esa faqat 99 ismini bilamiz deb aytishadi. Gohida masihiylar mana shuni ishlatib aytishadiki, masih musulmonlarga, bilasizlar, 100-chi Xudoning ismini biz bilamiz. Uning ismi sevgi. Va u Iso Masih orqali bizga namoyon bo'lgan, ochilgan. Bu nafaqat tuyaga, balki Iso Masihga e'tiqod qilgan, ishongan har bir kishiga ochilgan deb aytishadi. Xudo sevgidir. Va har birimizga zikr muhimdir. Zikr bu Xudoning ismlarini yod olish, bilish. Bu orqali, Xudoning ismlari orqali biz Xudoni his qilamiz, Xudoga yaqinlashamiz. Sufi Qur'on Karimni yana o'qish davomida yana bir yangi narsalarga kelib bilishadi, yangi narsalarni bilishadi. Qur'on Karimga asosan tabiat bu oyat, oyat. Oyat degani bu belgi. Xudoning belgilari. Masalan, Qur'oni Karimdagi har bir suralardagi oyatlar bu Xudoning belgilari. Tabiat. Xudo haqida belgilar ko'rsatib turadi. Biz tabiatga qarab Xudoni bilishimiz mumkin. Nima uchun bizga belgi kerak? Belgi bizni biron joyga olib borish uchun kerak. Agar belgi bizni hech joyga olib bormasa, bunday belgidan foyda yo'q. Agar Qur'oni Karim va tabiat Xudoning belgilari bo'lsa, u holda oyatlar bizni bu oyat berganga,
Bu belge bergenge olup gelişi kerak. Demak, biz Xudo bilan munosabatda bo'lishimiz mumkin ekanda. Tasavvur qiling, men hamma joyga belgi qo'yganman, lekin siz hech joyga bormasangiz bor ham. Tasavvur qiling, men Moskvaga ketyapman, yo'lda Moskva belgisini ko'rdim. Lekin men shuncha yurganim bilan Moskvaga yetib kelmasam, u holda bu belgidan nima foyda? Oyatlar Xudoning belgilari va u Xudoga olib kelishi kerak. Shunday qilib biz sizlar bilan birgalikda sufistlarning 4 farqini bilib ko'rdik. Birinchisi mavzu bu Ibrohim alayhissalom Xudoning do'sti, vali. Ikkinchi mavzu bu Xudo va insonlar o'rtasida vositachi qo'yadi. Uchinchisi esa Xudoning ismlarini yod olish, zikr. To'rtinchisi esa Xudo belgilar bergan va o'sha belgilar bilan Xudoning oldiga kelib munosabatda bo'lishimiz mumkin. Sufistlar Xudoni tanishga, Xudoni bilishga, his qilishga harakat qilishadi. Mana shu Qur'oni Karimdagi 4 mavzu ular uchun juda ham muhim. Aslini olganda hayotda qanday bo'lardi amalda? Men bir necha yillar oldin Somaliyada yashaganimda muqaddas insonning bir muqaddas sufist insonning qabriga ziyoratga borganman. Biz maktabda ishlayotgan bir kasbdoshimiz bizning qishlog'imizdan ziyoratga borishini aytdi. O'zlarining muqaddas insonning qabriga ziyoratga borishini aytdi va men ular bilan birga borishni so'radim. Ular menga ruxsat berishdi. Va mana shu do'stim bilan birgalikda ziyoratga bordik. Uning qishlog'idan o'sha qishloqdagi jamoatning imomi bo'lgan juda ham dono kishi bo'lgan. Shu yerda bir narsani aytib ketmoqchiman. Sunnit mazhabida imom bu masjidni boshqaradigan mulla. Shiitlarda esa imom bu butun islom jamoasini boshqaradi. Sunnitlarda esa faqatgina masjidni. Shunday qilib, o'sha juda ham bilimli, hattoki mo'jizalar yaratgan, insonlarga shifo bergan bu imom. Uning qabriga bordik. I noticed that people were taking dust. Yerda odamlar uning qabridagi tuproqni olib o'zini boshlariga sepishdi. Shu bilan birgalikda qog'ozlarga oyatlar yozib o'sha daraxtlarga qistirdi. Ular qo'shiq aytib o'sha joyda imomning ismini qaytarishdi. Keyin imomning nomidan keyin hozir yodimda yo'q imomning nomi nima ekanligini. Keling Umar deb olaylik va Umarning nomiga qo'shiq aytib raqsga tushishdi. Keyin Abdulqodir nomiga qo'shiq aytib raqsga tushishdi. O'shanda men tushundim kimlarning orasiga tushib qolganimni. Bu qodiriylar edi. Ya'ni sufistlar jamiyatining jamiyati qodiriylar edi. Qodiriya jamiyati Abdulqodir tomonidan bundan 1000 yillar oldin asos solingan va har bir sufist jamiyatining asoschisi bor. Va ular mana shu jamiyatga asos qo'ygan. Va mana shu asoschi birinchi imom Muhammad alayhissalomdan sirli bir kuchga ega ekanligini, sirli bir bilimga ekanligini ta'kidlashadi. Masalan, Abdulqodir va u o'zining surriyodini kelib chiqishini borib Muhammad alayhissalomga borib taqaydi va Muhammad alayhissalomdan u ruhiy kuch quvvat olgan. Mana shu jarayonda isnad deb ataladi. Mana shu isnad o'zida ikki omilni qo'shadi. Bir tarafdan u demak uning zurriyodi va
Sufiyist ta'limotining asoschilarining asosi o'zining kelib chiqishini Muhammad alayhissalomga borib taqashadi. Ular aytishadiki, mening qonimda Muhammad alayhissalomning qoni, payg'ambarning qoni bor deyishadi. Mana shu ruhiy kuchning bir tarafi va boshqa tarafi esa bu sirli ruhiy kuch. Demak, bu yerda ikki omil bor. Birinchisi ichki ruhiy kuch. Bu faqatgina imomlarga beriladigan ruhiy kuch. Ikkinchisi, bu qanday berilgan? Bu bir kishidan ikkinchisiga asosda berilib kelgan. Ota o'g'ilga, o'g'il nabiraga shunday qilib mana shu bilim berilgan. Shunday qilib, shu Somaliyadagi imomga ham mana shu ruhiy kuch yetib kelgan. Albatta, u tirik emas. Lekin yodimda o'sha ziyoratda ular aytishdi, Umar, keyin Abdul Qodir. Men shunda tushundim, demak, Qodiriylar jamiyatining orasiga tushib qolganini va uning kelib chiqishi o'sha Qodiriylarga, Abdul Qodirga borib taqalishini, Abdul Qodir esa bizning kelib chiqishini Muhammad alayhissalomga borib taqashadi. Mana shu ziyoratda shunday bo'ldi. Maqsadi nimada? Ya'ni Muhammad alayhissalomga borib o'zining ruhiyatini, ruhiy dunyosini bog'lash edi. Tushunyapsizlarmi? Mana shu kichkinagina Somaliyada bir qishloqda o'qishni, yozishni bilmaydi, lekin o'sha joyda Muhammad alayhissalomning yashirin ruhiy kuchi, mana shu yashirin kuchi imomning yuragida, imomning qalbida bo'lgan va mana shu imom bu yerda mo'jizalar yaratgan. Albatta, uning shogirdlari bor, uning shogirdlari masjidlarni boshqaryapti, lekin ular ham bo'lsa, ular ham albatta muqaddas bo'ladi. Keyin esa ular Xudoga ibodat qilishdi, Allohga ibodat qilishdi. Lekin hamisha ular ibodat davrida Umar, Abdul Qodir, Muhammad alayhissalom bir ikki marta qaytarildi va o'shanda so'radim men ulardan, nima bo'lyapti? Nimaga sizlar bu ziyorat qildilaring? Nimaga bunday qilib ibodat qilyapsizlar dedim. Nimaga deb so'radim. Nimaga ular Xudoga ibodat qilayotgan payti ular, demak, Abdul Qodir, Umar va Muhammad alayhissalom nomlari orqali ibodat qilyapsizlar dedim. Ular aytdiki, biz gunohkormiz va Xudo bizni eshitmaydi. Lekin mana bu inson, bu muqaddas odam edi. Umar hozir Abdul Qodirning oldida turibdi. Ya'ni u sufist jamiyatining asoschisi bo'lgan Abdul Qodirning oldida turibdi. Abdul Qodir esa Muhammad alayhissalomning eshigining oldida turibdi va Muhammad alayhissalom esa Xudoning eshigini oldida turibdi. Biz shunday qilib, bizning ibodatlarimiz Umarga, Umardan Abdul Qodirga, Abdul Qodirdan esa Muhammad alayhissalomga va Muhammad alayhissalomdan Xudoga yetib boradi. Chunki bu odamlarning hammasi muqaddas odamlar bo'lgan. Ularda yashirincha ruhiy kuchga ega bo'lishgan. Men ularga aytdim, bu islom ta'limotiga to'g'ri keladimi dedim. U aytdiki, yo'q, albatta. Lekin Xudoga ibodatlarimiz boshqa yo'l bilan yetib bormaydi. Qur'oni Karimda yozilgan, Xudo va inson o'rtasida vositachi yo'q. Agar Xudo qo'ymagan bo'lsa va biz e'tiqod qilamiz, bizning Umarni, bizning qishlog'imizdagi Umarni biz uchun Xudo qo'ygan, vositachi qilib qo'ygan. Albatta, bizning ishonchimiz komil emas. Ishonchimiz komil emas. Balkim Qur'oni Karimga ham bu to'g'ri kelmas, lekin boshqa imkoniyat yo'q, boshqa yo'l yo'q. Sufist ta'limotining asoschilari bir-birlari bilan birgalikda bahslashadi. Ular kim kuchli ekan deb raqobatlashadi. Kim orqali Xudoga bizning insonlarning ibodati yetib boradi deb raqobatlashadi. Men Somaliyada yashaganimda shunday bir hikoyani eshitgandim. Salihiya va Abdul Qodir ikkalasi ikkita sufist jamiyatining asoschilari va mana shu ikki jamiyatning, sufist jamiyatining asoschilari yo'lda ketayotganida ularning ustidan bulut ketgan va ularni quyoshning nuridan saqlab turgan va ikkalasi shu yerda
gaplashgan. Kimning kuchi kuchli, ruhi kuchi kuchli deb raqobatlashgan. Va keyin kel ikkalamiz o'z yo'limizdan ketamiz. Qani bulut kimning ustidan ketarkan deb ikkalasi raqobatlashadi. O'shanda bulut Abdulqodirning ustida ketadi. Chunki bu hikoyani Abdulqodir izdoshlari o'ylab topgan. Shuning uchun ham Abdulqodirning ustida ketadi. Keling o'zimizning mana shu hikoyamizga, ziyorat haqidagi hikoyamizga qaytamiz. U yerda mana shu sufistlar, bizning do'stlarimiz qurbonliklar olib keldi. O'shiq aytishdi, xursand bo'lishdi. Juda ham zo'r bo'ldi bu ziyorat. Keyingi kun biz qaytib keldik. Mana shu jamoatlarni bilish juda ham muhim, chunki bu jamoatlar islomni boshqa tarafdan ko'rishni imkoniyatini beradi. Bu jamoatlar hamisha shayxlarning atrofiga yig'iladi va bu jamoatlar tariq deb ataladi. Bu to'g'ridan to'g'ri tarjimasi yo'l degani. Bu qanday yo'l? Bu yo'l o'sha ustozning, imomning ruhiy kuch olish yo'li. Jamoat ichida, ya'ni tariq ichida ular birga yashashadi, ular birga munosabatda bo'lishadi va ularning mana shu jamoat asoschisi so'zlik qiladi, o'rgatadi. Va xuddi shunday mana shu jamoat juda ham katta bir ta'sirga ega bir-biri uchun. Va mana shu ichki ruhiy kuchga ega bo'lish uchun albatta o'sha asoschi bilan munosabatda bo'lish kerak. Shogirdlar ustozdan ta'lim oladi va ikki kishi bo'lib ular juft-juft bo'lib ular musulmon bo'lmaganlarga xushxabar aytishadi. Agar ular musulmon bo'lmagan odamlarni topsa ularga ularni islomga olib kirgizadi. Asosiy sufistlar shariatga bo'ysunishadi va unga qarshi emas. Ular ko'proq o'zlarini salom jamiyati, ya'ni tinchlik jamiyati deb aytishadi o'zini. Somaliyada juda ham ko'p janglar bo'lib turadi, har xil qabilalar o'rtasida, lekin sufist jamiyatining orasini tinchlik jamiyati deydi. Tinchlik jamoati deydi. Yaqinda bir muammo bo'ldi. Somaliyada Al-Shabob degan yosh bir harakat dunyoga keldi. Ular juda ham Saudi Arabistondagi vahabistlar bilan juda ham bog'liq va ular sufist jamiyatiga hujum qilishgan va ularni bid'atchilar deb bilishadi. O'shanda sufist jamiyati asoschilari o'z qo'llariga qurol olishga majbur bo'lishdi, ya'ni o'zlarini himoya qilish uchun. Mana shu sufist jamoatiga juda ham xos bo'lgan tinchliksevarlik oxirgi paytga kelib buzilmoqda. Imom o'zi bilan birgalikda baraka olib keladi yoki barakalaydi. Imom barakalaydi. Shogirdlar uni atrofiga yig'iladi va imom ularni barakalaydi, ta'lim beradi. Va ularning kasal bo'lsa, ularning sog'ayishi uchun ibodatlar qilishadi. Shiit mazhabida Irfan nomli harakat bor. Bu albatta sufist ta'limotiga o'xshamaydi, lekin sufistlar emas bular, lekin ularning ta'limotida o'xshashlik bor. O'xshashlik tarafi shundaki, ular Xudo bilan bitta bo'lishga harakat qiladi. Marhamat, endi savol-javob vaqti. Barak Obama qandaydir musulmonlarga bog'liq joyi bormi? Ha. Barak, buning tarjimasi barakat, marhamat degan. Uning ikkinchi ismi Husayn. Ha, uning otasi qandaydir vaqt islom bilan juda ham ishqivoz bo'lgan. Sunna va tariqani farqi nimada? Sunna bu yo'l, tariqa ham yo'lmi? Yo'q, bunda farq shundaki, tariqa bu faqat imomni, ya'ni sufist jamoasining imomining yo'li. Sufist
cemaası bütün dünya boyunca kalıp gitken. Mesela biz yaşayan uşa şarkı Afrika'da asosan kadriler idi. Lekin başka tarikadakiler ham var. Mesela men yaşayan uşa Nairobi'deki masjidde karama karşısında Sufis kadri masjidiydi. Demek sunna bu Muhammed Aleyhisselam'ın bosib o'tgan yo'li tariqa esa bu undan past yuradi. Albatta to'g'ri, to'pa to'g'ri. Yana bormi savol? Qodriylar, gadrinlar bilan bog'liq joyi bormi? Yo'q, hech qanday bog'liq joyi yo'q. Abdulqodir Abjaloniy bu asoschisi. Agar foizda qaraydigan bo'lsak, ya'ni 90% sunnitlar, 10% shiitlar bo'lsa, sufistlar foizda jihatida qancha? Bilasizlarmi, aslan olganda juda qiyin bu narsani aytish. Ular juda ham ko'p. Umuman sufist jamoasida yashaydigan odamlar ko'p bo'lmasligi mumkin, lekin ularning ta'siri juda ham katta. Har qanday musulmon o'zining o'sha yoshlik davrida yoki hayot davrida albatta mana shu sufizm jamoalarida, maktablarida ta'lim olishadi va ular o'sha payt davomida ruhiy bilim olishadi va muqaddaslanib oqlanishadi. Shuning uchun sufizmning islomda ta'siri juda ham katta. Aytishlaricha 90% musulmonlar o'zida sufizmning ta'sirini ko'rgan. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, shu masihiy dinidagi monastirlarga o'xshab ketadi. Shu monastir harakatiga asosan Misrda shunday bo'lgan. Insonlar u yerga kelgan va u yerda ta'lim olishgan ruhiy, u yerda bir umr qolmagan, qandaydir qisqa payt yashagan. Shunday bo'lsa-da sufizmning ta'siri islomda juda katta. Masihiy harakatlarni qaysi bilan ularni taqqoslasa bo'ladi? Ha, ularni menimcha o'sha elektaliklar bilan taqqoslasa bo'ladi. Chunki bu elektaliklarda ham ovoz chiqarish qandaydir odati bor. Chunki ular ham Xudoning nomini qayta-qayta qaytarishadi. Xudoning nomiga to'lguncha. Musulmonlarda ham xuddi shunday, ular ham Alloh Alloh deb mana shunday chaqirishadi. O'sha biz yashagan masjidning oldida har payshanba kuni ularda yig'ilish bo'lardi va ular yig'ilib Alloh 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 Abdul Qodir al-Jonani Muhammad Rasululloh mana shu so'zlarni ular qayta-qayta qaytarishardi va keyin ular o'tirib choy ichardi, ibodatni to'xtatib va choydan keyin esa ular bir ajoyib saqich chaynashardi. Aslini olganda bu giyohvand va mana shu saqich ularni gangitib qo'yardi va ularni butun tabiat bilan bog'lanishga, bitta bo'lishga yordam berishar edi. Ular nafaqat tabiat bilan, Xudo bilan birlashishiga yordam berar. Lekin masihiylarda, bizlarda bunday ta'limot yo'q. Biz tabiat bilan birlashmaymiz. Lekin sufizm ta'limotida tabiat bilan, Xudo bilan birlashish, bitta bo'lib ketish shu ta'limoti bor. Mana shu saqich orqali, giyohvand orqali ular va Xudoni so'zini qaytarish orqali ular Xudo bilan va tabiat bilan birlashadi. Shunday qilib ular kechqurun choy ichishadi, o'sha nomlarni qaytarishadi, o'zining asoschilarini saqich chaynashadi va kechqurun masjiddan chiqishi bilan ular o'zlarini buyuk bir Xudo bilan bog'lagandek his qilishadi. Sufiylar asosan qandaydir bir his tuyg'uni, qandaydir bir Xudo bilan bog'lanishdi, butun bir tabiat bilan erib ketishdi, o'zini shaxsini yo'qotishga harakat qilishadi. Lekin biz masihiylar esa tabiat bilan o'zimiz shaxsimizni yo'qotmaymiz, tabiat bilan birlashib ketmaymiz. Balki biz o'zimizni shaxsiyatimizni topamiz. Muqaddas ruh bizning qalblarimizga kirib, u bizning yaxshi taraflarimizni namoyon qiladi. Sufiy ta'limotida esa insonlar Xudoda o'zini shaxsini yo'qotadi. O'zini shaxsini bir chetga qo'yib, u tabiat bilan moslashib ketadi. Endi savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin. Marhamat.
Biz masihiler, Xudoga itqod qilamiz. Va shu bilan birgalikda biz Xudo bilan birgalikda ruhiy his-tuyg'ularni boshimizdan kechirishni xohlaymiz. Balkim shu sababdan ham musulmonlar orasida sufist ta'limoti ommabopdir. Chunki har bir inson buni xohlaydi va musulmonlar ham Xudo bilan birgalikda shunaqangi his-tuyg'ularga ega bo'lishni xohlar. Bundan bir necha yillar oldin Filadelfiyada islom dinini o'rganishimiz uchun biz o'qituvchi ayolni taklif qildik. U Piperski universitetining islom kafedrasida o'qituvchi edi. U o'sha joyda doktorlik dissertatsiyasini yoqlayotgan edi. Va u dars berayotganda shunday yozdi. Tepadan Xudo deb yozdi, pastga inson deb. Odamzod. Bu ayol sunna mazhabiga taalluqli va kun davomida u inson Xudoni anglab bo'lmaydi deb aytdi. Kun davomida va kun davomida bu borgan sari juda ham Xudoni anglash qiyinligini isbotlab berdi. Mana bu chiziq kun davomida u yo'g'onlashib simirib bordi. Lekin sufistlar qandaydir yo'l bilan Xudoni anglashga harakat qilishadi. Islomda Xudo o'zining irodasini namoyon qiladi, lekin o'zi namoyon bo'lmaydi. Biz yuqorida yodinglarda bo'lsa, yonib turgan buta haqida gaplashdik. Yonib turgan buta orqali Xudo va Muso alayhissalomga namoyon bo'ldi. Lekin yonib turgan buta haqida Qur'oni Karimda ham yozilgan. Shuning uchun men musulmon do'stlarimga aytaman, kelinglar, Injilni sharifni o'qiylik. U yerda batafsil yozilgan bu haqda deyman. Xudo insoniyatga namoyon bo'lyapti va aytayapti, men borman, men borliqman va biz Xudoni anglashimiz mumkin. Lekin mana shu o'qituvchi ayol aytishi bo'yicha biz Xudoni anglay olmaymiz, bu imkonsiz. Va mana shu oq chiziq borgan sayi inson va Xudo o'rtasidagi bir katta devorga aylanib bordi. Sufistlar esa biz uchun bu kam deydi, biz Xudoni anglashimiz kerak deydi. Va u Qur'oni Karimda yozilgan Ibrohim alayhissalom Xudoning do'sti degan oyatlarni olatda aytadiki, yo'q, biz Xudoni tanishimiz kerak, anglashimiz kerak deydi. Mana shu sufizm ta'limoti, sufizm yo'li. Biz zamonaviy jamoatga befarq emasmiz. Bizda unga taklif qiladigan narsalar bor. Bizning manbalar quyidagi saytda: www.tvseminaria.com. Ana endi yangi ahd, yangi ahd Injili Sharif Iso Masih haqida nima deydi? Iso Masihni Ibroniylarga yozilgan maktubdagi tasviri sufiylarni orzularini amalga oshiradi. Chunki Ibroniylarga yozilgan maktubda Iso Masih vositachi bo'lib tasvirlangan. O'shanda biz do'stim bilan birgalikda, sufist jamoasi bilan birgalikda ziyoratga borganimizda men undan so'radim. Nahotki bu islom ta'limotiga to'g'ri kelsa deb, u aytdi, albatta yo'q, lekin bizga vositachi kerak dedi. Va men ularga aytdim, men sizlarni yaxshi tushunaman. To'g'ri, inson va Xudo o'rtasida vositachi bo'lishi kerak emas, agar Xudoning o'zi qo'ymasa. Do'stlar, men sizlarga yangiligim bor dedim. Xudo o'zining vositachisini qo'ydi dedim. Xudo Iso Masihni insonlar va Xudoning o'rtasiga vositachi qilib qo'ydi. Biz Ibroniylarga 4-bob 10-chi oyatda o'qiymiz. Xudo Iso Masihni abadiy vositachi qilib tayinlagan. Chunki u gunohsiz. Chunki u biz qandayligimizni bilishadi. Chunki bizning hayotimizda ishtirok etadi. Chunki shunday bo'lsa-da u gunoh qilmagan, u gunohsiz. U bizning gunohlarimiz uchun o'lgan va u orqali biz kechirimga ega bo'lamiz. Iso Masih orqali biz kechirimga ega bo'lamiz. Chunki Iso Masih biz uchun, bizning gunohlarimiz uchun
Hoca azap çekti. Eğer siz şunday vasıtasını kıdırıyorken bulsanız, soğan Masih kurban kuzusudur. Soğan Masih bizden ruhani, bu bizden vasıtasımız Kuda. Soğan Masih'ni abadi ruhani kılıp tayinladı. Abadi vasıtası kılıp tayinladı. Birkaç vakit ötkenden kegin, bizden maktabımızda su çıkaradigen nasos buzulup oldu. Biz ko'p kun bu nasozni o'xshatish uchun harakat qildik. Biz hattoki maktabni yopishga rozi edik, chunki maktabda suv yo'q edi. Va biz mana shu nasozni o'xshatishga harakat qildik. Uni bir 10 marotaba oldik, qo'ydik. Agar shunda ham ishlamasa, uni maktabni yopamiz deb turgan edik. Nasozni qo'shaman deb turgan paytim, o'sha paytda meni o'quvchilar o'rab turgan edi va ularning orasidan kimdir aytdiki, Iso Masih sizlar uchun vositachi, Iso Masihga ibodat qiling. Ziyoratdan qaytayotganimizda aytgan edingiz, siz Iso Masihga ibodat qilishingiz mumkin. Keling, mana shu narsani yopishdan oldin keling bir ibodat qilaylik dedi. To'g'ri, biz ibodat qilamiz, lekin ular aytibdi, yo'q, hozir ibodat qiling dedi. Somaliyada masihiy dinni targ'ib qilish bu qonunga xilof va musulmonlar bu yerda Iso Masih nomi bilan men Isoga murojaat qilib, Xudoga murojaat qilishimni xohlayapti. Men va mana shu quduq oldida musulmonlar atrofida ibodat qildim. To'g'ri, odatdagidek men aytdim, faqat sening irodang bo'lsa. Albatta, men Xudodan talab qilishga huquqim yo'q, lekin sening irodang bo'lsa va shu yerda suv bo'lishini sen xohlasang, ibodatimizga javob ber dedim. Keyin men nasosni qo'shdim. Tasavvur qilyapsizlarmi, nima bo'ldi? Nasos ishlab ketdi, suv chiqib ketdi, shundan 2 yil davomida u buzilmadi. Albatta, biz Iso Masih nomi bilan ibodat qilishga, Xudoga muhtojliklarimizni olib kelishga huquqimiz bor. Lekin biz undan talab qilishga huquqimiz yo'q. Iso Masih inson va Xudo o'rtasidagi vositachi va bu juda ham ajoyib va muqaddas ruh orqali biz oladigan jo'shqinlik, bu juda ham ajoyib. Iso Masih muqaddas ruhni bizlarga yuborishga va'da bergan. Albatta, Xudo o'zining muqaddas ruhi bilan bizni jo'shqinlikka keltiradi. Va muqaddas ruh orqali biz Xudoni taniymiz, anglab yetamiz. Lekin sufiylarga o'xshab emas. Biz shaxsiyatimizni yo'qotmaymiz. Sufizm harakatidagi Afrikada, Efiopiyadagi eng katta muammo bu giyohvandlik. Chunki giyohvandlar hamma joyda o'sadi. Va insonlar buni qabul qilishadi. Nima uchun giyohvandni qabul qilishadi? Chunki ular Xudo bilan birlashish orqali o'zining shaxsini yo'qotishdi va butun koinot bilan bog'lanishni xohlashadi. Aslini olganda, bu yo'l ularni hech qayerga olib kelmaydi. To'g'ri, musulmonlar bunga qarshi va masihiylar ham bunga qarshi. Chunki boshqa yo'l bor. Muqaddas ruh orqali jo'shqinlanish, marhamatlanish, baraka topish, bu har qanday giyohvandlikdan, har qanday his tuyg'udan yuqori jo'shqinlik beradi va bizni Xudo bilan haqiqiy munosabat qilishga olib keladi. Bizning shaxsiyatimiz bu munosabatlarda yo'qolib ketmaydi. Aksincha, bizning shaxsiyatimiz mukammallik topadi. Xudoga ming shukrki, biz Iso Masih nomi bilan insonlar shifo topishi uchun, oilamiz baraka topishi uchun ibodat qilish huquqiga egamiz. Biz Nairobi'da yaşayganımızda, masjidde, ruparasıda yaşar edik ve imam gohida kasal bo'lib qolardi. Ve unikiga men mehmonga borardim ve unga aytardim, Iso Masih nomi bilan sizga shifo topishingiz uchun ibodat qilaymi derdim. U aytardi, albatta ibodat qilaman va men qo'l qo'yib ibodat qilardim va Iso Masih unga shifo berardi. Bu bir necha marotaba bo'lgan. Va bizda hokimiyat bor. Soning ummati ibodat qiladi Iso Masih nomi bilan. Va bu juda ham muhim, ayniqsa biz sufiylar bilan munosabat qilganimizda. Bu juda ham muhim. Imonlilar jamoasi, tariqa, imom atrofida yig'ilgan
bilim olish uchun, donolik olish uchun yig'ilgan imonlar jamoasi. Imomlarni masihiylarning cho'ponlariga o'xshatsa bo'ladi. Lekin albatta farq bor. Chunki Sonning ummati muqaddas kalom, yopiq bilim emas, balki ochiq muqaddas kalom atrofiga yig'ilishadi. Chunki bu donolik hamma uchun ochilgan va har bir odam bundan marhamat bo'lishi mumkin. Bundan baraka olishi mumkin. Yo'l hamma uchun ochiq. Sufi harakati Islomning yuragida somasiga bo'lgan ishtiyoq borligini ko'rsatadi va bu ishtiyoq faqatgina muqaddas ruh jo'shqinligi orqali amalga oshishi mumkin. Amen.